Assalomu alaykum. Efirda Football Time. Bugungi suhbatdoshimiz Navbahor jamoasining bosh murabbiyi Nomon Hasanov bo'ladilar. Jamoa mana mavsumga tayyorgarlikni mutaxassis o'zi xohlagandek olib borgandir, chunki sharoitlar qulay tarzda yaratib berildi. Seleksiya jarayonida hech qaysi murabbiyning ko'ngli to'lmasa-da, har qalay ijrochilar borasida ancha-muncha ishlar amalga oshirildi. Xullas, mana shu chempionat yangi mavsum boshlanish arafasida bosh murabbiyni qiziqtirayotgan balki bir qator muammolar bordir. Jamoa oldida turgan qandaydir vazifalar, shular haqida so'rash uchun mana bugun siz bilan suhbatlashish uchun keldik. Birinchi navbatda Navbahorda ishlash butun murabbiylar biladi, o'ziga yarasha mas'uliyat bor. Bu birinchi navbatda muxlislar, ikkinchi navbatda natija. Albatta, murabbiy jamoaga o'tishdan avval mana shu narsalarni ham inobatga oladi. To'g'ri, alaykum assalom, xush kelibsizlar. To'g'ri aytasiz. Juda mayinda bilmas edim oldin rostdan. Endi Navbahorda endi 13 yil ishlaganman, bilasiz. Endi 5 ta o'yin qoladi. 5 ta o'yin qolganda komandani qoldirganmiz o'sha yerda. E, mana yana qaytib kelishim o'tgandan bilasiz, Navbahor jamoasida qo'sh murabbiy bo'lib ishlayapman. Albatta qiyin, chunki muxlislar juda har doim yutuqni xohlaydi, aytsam bo'ladi. Talabchan. Futbolchilar ham har kelgan futbolchi ham bu yerda o'ynab ketishi ham qiyin. O'zlari ham aytishadi. O'shaning uchun albatta qiyinchiliklar bor bu tarafda. Lekin suhbatlashib, yaxshi gaplashib, bir-birimiz bilan uchrashib, anaqasi bo'ladi. Albatta, bu uchun yutuqlar kerak. Yaxshi o'yin kerak, chunki o'tgan yil olganda to'g'ri yutqizdik. Bitta o'yin yutqizdik shekilli. Ikkita ham yutqizdik, lekin o'yin o'zgardi, hujumkor o'yin ko'rsatdi. O'zlarim qo'l bilan futbolchilar bilan bergan ko'rsatmalarimni tez olishdi, chunki o'yinchilar yaxshi. Aytsam bo'ladi. Futbolchi tarafdan aqlli o'yinchilar qanaqadir manda vaqt ham yo'q edi o'ylatish, lekin mana hali uslubini bilib chiroyli o'yinlar ko'rsatishdi. O'shanga manimcha bu yili Navbahor jamoasida qoldim, qolib mana hozir ishlab kelyapman. O'shanda mana hozir aytib o'tdingiz, juda muhim palla edi siz uchun jamoada qolish qolmaslik so'roq ostida turgan edida. Masalan, Kanchelskis bilan birga faoliyat yuritayotgandingiz, bosh murabbiy vaqtinchalik bosh murabbiy vazifasini bajarib turish boshqa, to'laqonli ishonch bildirish. Ana shu paytdagi, demak, ishingiz rahbariyatni qoniqtirgani uchun mana hozirgi kunda faoliyatingizni davom ettiryapsiz. Albatta. To'g'ri aytasiz. Kelganda Kanchelskis yordamchi bo'lib ishladim. Lekin bu ham qancha yaxshi narsa ekan. Keyin mana hozir bosh murabbiy bo'lib ishladim. Kim qanaqaligini bildim. Kanchelskisni oldida yurib, bolalarni xarakterini bildim. Jamoani hech kim o'tini ko'rdim. O'shaning uchun qanaqadir bir tarafdan bu ham osonlik kiritdi menga. Yengil bo'ldi. Mana kuni kecha Toshkentda ko'rishganimizda, bir gapni aytganimizda biroz jahlingiz chiqqanday bo'ldi. Haligi xorij yig'inidan yaxshi o'ynab keldinglarmi deb savol berdim. Biz o'yinga o'ynagan emas. Bir ishlagani bor dedi. Chunki buni eshitdik, muxlislar ham turli toifa bo'ladi-da. Masalan, u yerdagi natijalarda yaxshi bo'lmaganidan bir qandaydir norozi bo'lgandir. Siz o'zingiz qanchalik xorij yig'inidan qoniqish hosil qildingiz? Rahmat o'g'lim bor. Shu yig'inni bizga tashkillashtirgan bizga nima desam bo'ladi? Rahbarlarimizga katta rahmat, chunki bu juda nima desam bizga kerakli yig'in edi. Qish paytida bilasiz, haftaga baribir sharoitlar bilan bitta sharoitlar boshqacha. Jamoalar, kuchli jamoalar bilan o'ynadik. O'zimizni sinab ko'rdik, futbolchilar o'zini bilib olishdi qanaqaligini. Man ham xatolarni ko'rdim. Nima desam bo'ladi, bitta hadeb ko'p jamoalar ketgan. Hozir srednyi o'yin komandalar bilan o'ynasangiz ko'rinmaydi, lekin kuchli jamoalar bilan o'ynaganda o'zingizni ashib kelayizni ko'rasiz, o'yinchilar o'zini ko'radi, nimadan qolishi turganini. Albatta ko'p o'qidim, albatta qolib
şu zborlarda turda ki kızmasına şey de otkısa bol adıyor diken yapılayı işittim. Şimdi bu paylaşıyla öyleydi ki, biz etki daha o yani oranlı gibi öyleydi. Şimdi bana futbolcu bu gibi bana, oraya alsalar, yaşlı canlılar, hakka çetelge var adım şuna kaydı. Şuna için çempiyonum bol yaptı, bana patakop, hiç koyu var mıydı? Ama bu Bunyodkor, Lokomotiv doim yutardi. Bu juda kerak emas. Hatto biz faqat o'ynagani borganmiz yo'q, hatto ishlash uchun borganmiz. Ikki mahal treningovkalar bu ballarda qiynalganini ko'rsalar ham biz bergan. Yuklamalar. Treningovkalarimizni ko'rsangiz, mashg'ulotlarimizni ko'rsangiz, chunki hatto kuchga ishladik. Keyin futbolchilarga fizika berdik. Kechqurun o'yin bo'lsa to'rda ertalab küçük işle gelmiş. Çünkü ağır kişiler küçük yığıp yine o yenge çıkış. Demek nazar aslında uçuraşulardaki neticeni bulma geldiği için bilen bağlı. Yüklemeler verip durup yüklemeler payeti de oyuncularda imkan etlerse ne bağlandı? Bu indi bu tane roşni proses şuna kadar. Bunu kımasak notoru bulat. Fakat oyuna gelme bar gelmizde bu o vaxt nasıl? Uzun vaxtı var. Fakat oynaş vaxtı var. Lekin de şuna payeti bar değil. Bu payda futbolchilarga kuch berish kerak edi, fizika berish kerak edi. O'shaning uchun men ko'nglim to'ldi. Hatto menda biz borgan bo'lsak 25 ta, 26 ta futbolchi bo'lgan. Hammani o'ynatish kerak, hamma ko'rsin. O'shaning uchun hatto 45 minut bitta sostav, 45 minut boshqa sostav, yoki bitta o'yinda boshqa sostav bilan o'ynab, hamma narsa, hammani tekshirdim, yangi o'yinchilarni tekshirdim. Ancha ishlar qildik o'zim uchun. Ko'p narsani ko'rdim chunki futbolchilar bilan birgalikda ikki hafta o'zingiz o'ylang ularni ichiga kirib chiqdingiz-da, chiqdingiz. Menga shu kerak edi. Ularni ruhiyatini o'rganish, xarakterini bilish, qanaqa, kim qanaqaligini ancha narsani bildim, ko'rdim. Keyin ular bilan menga kelib o'zlarini bitta-bitta chaqirib, ularga qanaqa bo'lish kerak, qanaqa to'g'ri qilish kerak. Men maksam bo'ladi. Yaxshi o'yinchilar qolgan bo'lsangiz ham aqlli bitta oila bo'lmasa ishlamang, yutaveringiz. Shuning uchun u odam borishi aytib bitta oila qurish. Nafaqat futbolchilar, yordamchilar hamma bitta oila bo'lishi kerak. Shunda qanaqadir o'zim bilaman chunki o'shanda yutuq keladi, o'shanda g'alabalar keladi. Mana internet sahifalarida o'sha nazorat uchrashuvlaridan birida Navbahor jamoasini raqib bilan o'yinchilar urushib ketib, o'yin oxirigacha yetkazilmay. Mana shunga ham qisqacha o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Qozog'iston ham jamoasi bilan o'ynadi, albatta hech kim yutqizgisi kelmadi. O'shanda to'g'ri, charchagan ballar anaqa, lekin hatto shuna ana bo'ldi, Ehsonni ular juda ana Ehson Payshanbi. Ehson Payshanbi juda ana biz futbolchilarda ana qilib grupp o'ynashdi, O'shanga orqadan Ehson Payshanbiga sakragandan keyin chidalmasdan ikkalasi mushlashib ketib shunda endi bu o'yinda bo'ladigan narsa o'yinda bo'ladigan bitta сразу keyin anaqalarni o'qisam ha anaqa yo'q jamoada anaqadir man muhit izdan chiqqan degan gaplar asos o'ringa chiqib qoldi shu vaqtda ha bu narsa bo'lgan oldinlari ham bo'lgan anaqa endi bu o'rtoqlik o'yin bo'lsa endi kimdir hali charchaganidan bu narsani qilgan bo'lsa biz o'sha o'yinni davom ettirsak ham bo'lardi. Bu o'yinni даже davom ettirmadiganman. Kirib bosh murabbiy kelib menga 15 minut qolibdi o'ynayveraman deb keldi. Nima qilamiz? O'zi yana janjal bo'ladi. Undan ko'radim. Hech kim travma olmasin, nima bo'lmasin deb kelishilgan holda o'yinni to'xtatganmiz shu yerda. Mana bir qator futbolchilarni oldinglar, mana seleksiyadan o'zingiz xohlagandek darajada kechdimi seleksiya jarayoni? Albatta, albatta, chunki hozir bu narsalarni gapirib o'tmasdim, mana hozir bugun ochilishda ishtirok etdingiz o'zingiz ham. Ko'p futbolchilarni ko'rdik. O'zimizdan mana Bahrom keldi. Abdurahimov. Juda ma'no sulimga to'g'ri kelyapti. Quvondoq keldi o'zi buni anchadan beri bilaman. Demak, texnikasi yuqoriroq bo'lgan o'yinchilarga ko'proq e'tibor qaratgansiz. To'pingizda nazorat qiladigan. O'zim uslubimga yarasha o'yinchilarni oldim. Nima desam, chet eldan mana 3-4 o'yinchi qo'shildi. Endi men futbolchini faqat texnika aniq
anaqa mani o'yinim ustidiga to'g'ri kelib, faqat unga qaraning ana. Uni nasm xarakteriga ham qarayman. Insoniylik, chunki bor futbolchilar shunaqa olas, ichki muhitni buzadigan futbolchilar ham bo'ladi. Bo'lar ekanda buni ko'p ko'rgan. O'shaning uchun o'sha trenerlarigacha zvanit qilib, o'sha Serbiyada trenerlarigacha uni xarakterini bildim. Qanaqa insoniyligini bildim. O'sha hamma tarafdan ko'rib, men jamoaga taklif qildim. Mana tezda kirishib ketishdi, mana bitta oila bo'lyapti, ko'ryapman shu narsani. O'shaning uchun to'g'ri qildim deb hisoblayman. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda xorijlik o'yinchilar ajralib qolishdi, mahalliy o'yinchilar bilan deyarli yaxlitlik yo'q mana shu yig'inchog'ida degandi. Mana bu murabbiy bevosita siz mana shu jarayonda qatnashgan inson sifatida mana shunga javob berib o'tsangiz. Endi men bu narsani boshida albatta bo'ladi. Ancha o'zimizni mana futbolchilardan bir ikkitasini daje qanaqadir nimasam bo'ladi. To'g'ri yo'lga qo'ydim. O'zimizdan chiqadi bu. Ana nima desam bo'ladi. Chet eldan kelgan o'yinchi ajralib anaqagisi kelmaydi hech qachon. O'zimiz uni o'rgatib, o'zimizga yaqin qilib bitta oilaga chaqirganimizdan keyin uni tezda biz o'zimiz ana qilishimiz kerak ularda ana. Lekin hozir bu narsa yo'q. Albatta hamma jamoada bo'ladi chunki yangi jamoa tuzildi. Oson emas uni bitta oila qilish. Men oldin o'zim o'ynagan paytlarimni eslayman. Biraz jamoa sardori bo'lganman. Menga Qatardagi davrmi yo'qmi? Keyin FSG'da, Bosliyada ham bilasiz. O'shanda ham trenerlar kelib, endi men trener yordamchisiman endi jamoaning sardori bo'lganman. Menga mana deb o'tkazishga nima qilishdi. Men bolalarimizni yig'ardim. Hammamiz borib choyxonaga birga o'tirib, ovqatlanib qanaqadir nima desam o'shanda kirishib ketar ekansiz. Bitdim, mana shunday ko'p narsalar qilindi. Shunga nima desam o'shanga qarab keyin suhbat uyushtirdik, keyin futbolchilarga har treningdan oldin 5 minut gaplashamiz. Ularga faqat mana shu to'g'risida ularga yetkazishga harakat qilyapman har doim. Mana ko'ryapman, ancha o'zgardi jamoamiz. Aqlli bo'ldi bir-biriga. Munosabati o'zgardi. Hamcha hamma narsa to'g'ri yo'lda ketyapti. Dukich bilan mana Qo'qonda ham birga ishlagansizlar. Bu yerda ham foydasi tegyaptimi yo o'zingiz ongli ravishda taklif qildingizmi uni? Mana shu foydasi tegishi mumkin bo'lgan mutaxassis sifatida. Endi mana menga mani Kanchelskiy yordamchi qilib chaqirishdi bilasizlar. Endi Kanchelskiy o'yini boshqa, mani futbolga qarashingiz boshqa. O'shaning uchun nima desam yaxshi inson anaqa mani yaxshi trener anaqa emas. Bir biriga to'g'ri kelmasa qiyin ekan. Dukishni men bilaman, u mani o'yinimni biladi. Men futbolga qarashimni biladi. Hattodir menga uni kerakda qanaqadir maslahat ham kerak. Menga qancha ko'p maslahat berishsa men o'zim baribir o'zimdan chiqadi, tanlayman o'sha maslahatni. Menga naborot oson bo'ladi. Dukishni men Qo'qonda ham ishlaganman, Paxtakorda ham ishlaganman, birga bilasizlar. O'shaning uchun men o'shaning uchun chaqirdim. Yani yordamchi kerak edi bunaqa. Kanchelskiyga atletik futbolmi? Ko'proq ashing ustunlik qo'yiladimi? Qanaqa endi uniki? Uniki ko'proq atletik futbol, lekin jamoani o'rgatdi shu o'yinga. Men ham например atletik futbol o'ynagim kelgandi. O'zim ham xohlagandim. O'sha o'yinda davom ettirsam ham bo'lardi. Lekin osonroq. Lekin ikkinchi tomondan atletik futbolga bizga talabga javob beradigan ijrochilar kamu. Atletik jihatdan baquvvat o'yinchilarimiz kam bo'lsa kerak, Yevropaga nisbatan olib qaraganda. Endi yo'q, futbolchini nima desam, любой narsani o'rgatsa bo'ladi. Hozir siz aytyapsiz, anu zarur unga emas. Mana o'sha uzun uzun pasni beryapsiz. Mayli o'sha yutsin ularni o'yinchisi. Ammo endi biz o'sha qatga urish uchun ilib olib davom ettirsa bo'laveradi. Lubi anaqani qilsa o'rgatsa bo'ladi. Faqat siz o'shanga ishlashingiz kerak. O'shani oldingizmi shu anaqa? Shu sizga yoqdimi shu narsa? Shu uslubda ishlashingiz kerak. Lekin men qanaqadir uslubim qanaqa, men futbolchilarga ham tushuntiraman. Mazza qilib o'ynanglar.
rahatlanıp o'zlaringdan shu o'yindan rohatlaninglar. Endi mana uzun pas baribir ancha ter to'kish kerak, to'g'ri aytyapsiz bir tarafdan. E futbolchi rohatlanmaydi, chunki men o'zim jamoalarda o'ynaganman. Biz trenerlar ham ko'p o'rgatgan, ular ham bizga aytgan. Futboldan futbolchi rohatlanish kerak. Yana bitta hazil o'rnida qabul qilasizmi? Mana bugun uchrashuvda shu gapni aytdingiz, biz Navbahor Barselonacha futbol o'ynashga harakat qiladi dedingiz. Ortidan viloyat hokimi e'tiroz bildirdi. "E, biz uzoq ishlamaymiz shekilli. Men realchiman u" degan nima bo'ldi? Javob bo'ldi. Buni hazil tarzda qabul qildingizmi? Ha, albatta, albatta, chunki avvalambor mana o'yin uslubi shartga shakllanib chiqdi. Mana xolishim ham baribir o'sha inson sabab bo'ldi. Shuning uchun albatta men bir narsadan realligini bilganman. U gapni aytmagan bo'lsa. U gapni aytmagan bo'lsa. Lekin haqiqatan Barselona ko'rsatayotgan o'yinini Manchester City ko'rsatayotgan o'yinlarni menga qanaqadir shunaqa futbol ko'proq yoqadi. Birinchi zonadan ikkinchi zonaga o'tish, ikkinchi zonadan qanaqa uchinchi zonaga o'tish. Bu to'g'ri anaqa emas. Buni varatar ham bilish kerak, ayol bilan o'ynashdi. Buni u o'tkazdim. Biraz Farg'onadan chaqirganman Qo'qonga. Nima bo'lsa bo'ladi ekan, men o'ylandi. Bemalol ayol bilan o'ynab, ana qilib, yarishdilar ham bemalol birinchi zonadan ikkinchi zonaga chiqardi. Uni o'zini nima desam bo'ladi, treniruvchilik protsessi bu. Treniruvchilik protsessi. O'shani men yaxshi bilganim uchun boshqa qanaqadir taktikaga o'tish menga balkim qiyinroq. Kanchelskis dunyo miqyosidagi afsona futbolchilik davrida murabbiylik tomonidan nimasini o'rgandingiz? Masalan, har bir murabbiydan nimanidir olish mumkin. Qaysi xislatlari sizga ma'qul keldi-yu, qandaylari yoqmadi? Endi futbolchilarni ruhlantirishi, endi baribir u bilan avvalambor tanishganimdan xursandman, chunki uni o'yinini ko'rib haqiqatdan Manchester United o'ynagan chiroyli o'yinlar ko'rsatgan shotlandiyalarda o'ynagan u bilan ko'p o'tirardi, suhbatlashardi. Manga ma'nosiga yaxshi emasman, ma'nosiga yaxshi emasligi baribir fikr oxiri fikrimdan chiqardi. Man hech qachon nima desam bo'ladi, hech kimga anaqa qilmayman, men shayton qilmayman nima desa bo'ladi. Chunki bu o'zi tanlagan bu o'yin uslubini ko'proq yaxshi ko'radi. Chunki Angliyada bilasizlar o'sha paytlar shunaqa futbol edi, o'shaning uchun nima desam bo'ladi. Albatta mana shu o'yinchilarni ruhlantirishi ancha narsani menga gapirib berdi. Manchesterda o'ynagan paytlari nimalar bo'lgan, qanaqa bular tayyorgarlik bo'lgan. Lekin menga aytardi, biz Manchester Unitedda o'yinni oldim, mana bo'lardi, bizda bunaqa mumkin emas. Bizda mentalitet boshqacha. Buni hisobga olmadim. Bunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa dedim, o'sha Manchesterda o'ynagan o'yinchilarni betga olib kelganda, men xuddi o'sha narsani qilib dedim, bemalol chempion bo'laman. O'yinchilarni olib kelsin dedim. Boshqa futbolistlar, boshqa mentalitet. Mana tarafdan kulishib gaplashardi. Mana kecha Qo'qon bilan oxirgi nazorat sinovi uchrashuvida maydonga tushdinglar. Murabbiy baribir o'rtoqli o'yinida butun haligi hamma narsani ko'rsatib qo'ymaydi baribir. Hali yashirib turgan qurollari bor. Rasmiy o'yinlarga baribir nimadir saqlab turibsiz-da. Demak, hozirgi natijalardan qoniqmayotgan ishqibozlar chempionatda Navbahordan ijobiy katta natijalar kutishga haqlimi hozir? Hozir siz o'zingiz aytdingiz boshida anaqa o'sha yashirgan anaqa. Men hozir siz boshqacha savol berasiz, men buni aytmoqchi emas edim. O'yinimni yashirdim deb anaqa. Endi albatta ertaga chempionat Jizzax qarab turibdi, biz o'yinimizni bo'lganib chiqyapti bir-birimizdan. Albatta hamma jamoalar 2-3 ta o'yin qolganda o'yinini yashiradi. Mana kecha ko'rdilar qancha rokirovka qilib. Menga bu o'yin unchalik anaqa emas edi, lekin muxlislar uchun ko'ryapsiz, bu yerda shunaqada ana muxlislarga baribir o'rtoqli o'yinda ham g'alaba kerak. G'alaba kerak. Lekin kecha mazza qilib o'yinni ko'rdim. O'sha chiqqan o'yinchilar mana ko'rsatmalarni to'g'ri bajarishdi. Nazorat bizda bo'ldi. Bitta xato
من هم بشن که این ویدیو داد بود من هم چون سودی هم خط بازی بود که خلو برن وراترسکی در اشتراک می پوشن باری وراترسکی بود خلو برنی شکنده اونه ایتر وارسی سن تیزه اوشو بشتراک می دو بیکاردن بی بود خلو برن شکیت مده اونو هیچ کن تیمه گنده و خود بیم را راتیم بولید بنا خواهد در وزبان اپنی در وزبان شان شو بیتی من چه برینچی بود شو سویان خط آسده بودید اوین طرفتن پون اوین نتسان بولد بزن از آقا تشتی دوید تو اگه پاس کار من خوخ لگم اوین به کورس هچشت زمینه گی چکم اوین چه در اوین به کشوی تلشتی من اوین من نمتسان راحت لندن نسان بولد تو آره هیچی اوین را دیگم بخیر این دو ارتیگه کورمز نما بولشن اچو ارتیگه رسمی هاین ده اشی مخوم راه ده این که برام بیتا البته آزم بردانی که کل ستسن که من اوین اشم رو نطاقه بولارده این ده یعنی بیتا مسئله بار صحبتمز باش دایتو بودتیک نه بخارده ایشلش جده مشکل مربی اوچو هنگسه شو باسم مخلصلار باسم رهبریت تاماندن نتیجه قلش گریک شونده محلده رهبریت دلن بر گپلشی بالدی لن من اشو مسئله ده مثال چون سیز بران نرسله ده اویلاب قویگن سیز ده این شونه بر توردن تورگه اویندن اوینگه کچه اتر بشونه قیم اولادی اون مربی لده کماندن اویندن اوینگه کچه ایت بارده سیز ده مثلا نتیجه کتورگن دیگ باشده کچ استیفاگه چقدرش دیگه خواب بولاده این بود مربی دیگه خواهد قتل بومی دیگه نرسازی شو مسئله را دیم گفتشو بالدیز من؟ من شو نقه ایزامه من بازم سلال یک که پرست هست که من شو نقه ایزامه من یکی لب نمونه که من از من قولم گتر گیتا من شو نقه ایزامه من ایش خچم بانت جماله من پلو چه من نقه پلو من بیر تن تلق و یعنی زده من ارخانی خدا یشکت من سم آلاده من ارسان بال تو مخلص لرده دوره ایتی افسوس آنه خد هر خد آنه خلال آنه بولاده آنه من منه خد نرسه نخورت نیمه چون که من بیت دیش که من من سم ال دگانم دیو شو اوزنو بلگن شما آلو باری پن فرق فوتبال چلار پن برون نرسه آلو نرسه شو نخورسان بولن شو نخورت آنه آنه خو خوانده برسنه جامع آخل دی اوپ که گم دیو کم اوپ کل دی من منو بنا جام و شکل نمی و حاضر بیچه یعنی نیرده بشه بشه تو تو این چی کلیم درست کلیم خالا خوال سورا پویشه من یوجه خانه قدر من از هم بولم که میلی که تره ده هم شان چون فوتبال چلیم گم فوتی پنه برا نرسن من نوالسه من نبارم تو شان نخورسن بولم من آنه باش خانه خالر دارم خاندیده خوک نیم من باش خانه نرسن تلیس قصد جایی یا فوتبال چلیم دن کی مدر معاش دن یا کی مدر که ترم پول دن بر شریک چلی دیگه نرسن یوک یا نه نرسن من نرسن من لپو این دی یعنی آخره ده بیتا مثلا اجتماعی ترمه شو چخته این بو بورد تره دیگه نرسن ماست لیکن از از من از دم حبر دار بود سیز کریک نظارت اچرا شو ده اتا به غلام خوجای بلن ارتی لرده از دیت از گه کلد شو بونی هم برد زهلا بود بکت سیز چونکی بونی هم طولی چه تلخن کلشی هم تو ده این ده بو من دمه اتسان بوله من موین نک تو غلا وین ده بولی تولی نرسه وین نه آدم بس بولشتی اتا به انجان ترین نت یا انجان جان آزم نت موین نه آدم بولشتی من اتم اتگان وین بگر انو بگدرم یه آنه قدم نیادر انجام بله نو باقا حاضر گیچه من هیچ اخلیم کنید و اوی نسو شونه ارتالی اوی ندیم شونه ارتالی اوی من اون اوی نالن که هاشه من فوتبال چلارم ایتا من دم اونه که اینده من فوتبال چلار پس اوی نیده اونه که یا ما اونه که گروب اوی نمید که این سیز بابی جراح خطا آلشتن چو چپ درسته؟ شو این اولا بخرام داب چکیت کنده اوشا منگه تاثر خیگنده ایده همه ده ایموتسه بولده اوشا ایموتسه کرکیت من گه جوید من میگه ایت فوتبال چی داریم که اونا تا اوزم از دوانی هر پس ولی جای در دوائی دیسن من فوتبال چی دارم من اخت شد اینه من یامان کارم هم من هستم نمیگه چون که بیان فوتبال است کلاسی هم فوتبال چی بنامه فوتبال چی داریم هم ایتم هر خدن سکرم هم بیان شو دونده پل تا پرده آزم نسیم در پوزین شو بنام فوتبال تو گیده تو رو آلنده اوین نجوست که بر بریدو کوری هستم فوتبال نیکی هر خدن تیپش با من همچه ناتور که می‌دونم او آره باقران دخل پول دیزی بگیم خالی گیچه شیاد
Dajı tanapsıda kırıp, Bahram'a gidip ben ki, sanat ile kımadı o, ona kadar. Vaziyatı yumuşatı çünkü. Vaziyatı uzun yumuşatı çünkü. Yani ona gel yaptı. Tup turcu, koldingi taşıdım, ateyle vurdu. Aynı şarkı insanla da kırdım ağzı. Bu yine ona kıyım. Şimdi, bar mesele şuna bugün, bilmedim. Trenerler bunu ateyle betardı. Şimdi, maile bu. Bunu tanapsıda çakırıp, keçirim soradı. Otobeyden. Benden yavaş anakı. Kim? Oyundan ki muhlisler telefon kuruştum. Muhlislerle yaklaştım. Hamasını. Özür ne bu geldi? Ne bu geldi? Biz havardar mazımız. Şu ne kadar sıra yavaş. Şimdi sana kadar gap anakı geldi. Yani bilesin. Ana Atepan'ı emlisi gidiyordu. Tohtatalım. Tohtatalım. Yoldum. Şöyle anakı. Şimdi hem bitti anakı yazıştı. Uru vardı. Ben gitar vardı. Alıyordum. Uyanamadı. O anakı yani. Bu futbolda böyle diyorlarız. Bizden tanıştı, geçirin falan. Muhlisler ben yaklaştı. Bitti, bitti. Ne işte muhlis dedi bana. Yani, ben attım, grupa gen koyulardı. Ana, ben geçirin sonra gelin. Ana, kudacı kendi sahipte, kendi karasam, sahipken cazı olup. Yani, o tabi. Ben hayran kaldım. Ben birinci metre bir trenerdi konuştum. Yani, ben geçirin sonra mı geldi ya? Ben de, ne yapayım? Ben şu an nasıl bugün de, ben şuna hakaret yani, ürgen bugün de, brontası. Ürgen'de bir alışken var mesela. Mesela Ürgen yok. Geçirim sonra mı geldi ya ben bana konuştan interview vermezdim. Yani bu not oranırsa. Bana sıhbatımız özgür günü getip kaldı. Biz mürabbilerge ahir gibi payda yakışıp bilseniz içtimai tarmaklarda türlü mesela tasdığını topken, tasdığını topmayan malumatlar yangriydi. Türlü hıl fikirler bildiriladı. Mana shu narsalarga odillik kiritib olishimiz uchun bevosita ishtirokchilar, ana shu murabbiylar, futbolchilar bizga odillik kiritib o'tishsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Yo'qsa, mana shunga o'xshagan turli bir uzun quloq gaplar, turli mishmishlar bolalab, mutaxassis haqida yoki futbolchi haqida nojo'ya fikrlar aylana boshlaydi. Shuning uchun biz kelgusida yana boshqa suhbatlashadigan insonlar bilan ham aynan qiziqtirayotgan ijtimoiy tarmoqda berilayotgan voqealarga ham o'z munosabatlarini so'rab qolardik. Futbol taymdan uzoqlashmang, bizga like bosishni unutmaysiz degan umiddamiz.